Oylik janonim ko'ylagi. Xo'sh, qizimga kuyovlikka nomzodmisizlar? Да, shunaqa. Ay, siz nima ish qilasiz? Endi man ko'chada bizneslarim bor. Ko'cha hayot, ko'cha sistema tushunyapsizlar-yu, o'zinglar. Nima mashina minasiz? Manmi? Man katta bolalarni Gentrasidan haydayman. Ey, sen cho'pon bo'lsang kerak, a? Yo'q, to'g'ri, oddiy bolaman. Unaqa maqtanadigan narsam yo'q. Ha, hop, nima ish qilasan? Shu oddiy Amerikada truck haydayman. Traktor deydimi? Yo'q, onajon, truck bu yuk mashinasi. Chikagoda Reystar degan kompaniya bor. O'sha yerda yuk mashina haydayman. Ha, bo'pti. Nechi pul topasan oyiga, shundan gapir. Uncha ko'p emas. Shu oyiga 10 ming, 15 ming dollar ishlayman. Nima mashina minasiz? Oddiy Gelik. Velik deydimi? Okajonim. Yo'q, onajon. Gelik bu Mercedesdan unaqa sportga turbochi. O'sha. Qara, qizim, gap senda qoldi. Mana biznesmen sarpishakdimi yo oddiy traktorchimi? Bu tanla. Ona, har doim aytardingiz-ku, baxt oddiylikda deb. Men oddiylikni tanladim. Meni tanladingizmi, muncha zo'r? Vau, oddiylikka nima jetsin, qizim? Ha, oyijon, oddiylikda hikmat katta. Maqtanishmasu, Toshkent shahrida 20 ta kvartiram ham bor. Oddiyligingizga ko'z tegmasin.